Assalomu alaykum, hurmatli Xonqiz UZ YouTube kanalimizning a'zolari. Sizlar uchun foydali bo'lgan e'lonli videolarda davom etamiz va shu asnoda mana shu dalalarga hamohang bo'lgan bir tarafi dala, bir tarafi yerlar bo'lib berilgan uylar uchun yerlardan ko'rsatishga harakat qilamiz. Demak, navbatdagi videoni boshlashdan oldin sizlardan like hamda kommentariyalar, izohlarni kutib qolaman. Hozir laylaklar uchib yuribdi mana dalalarimizda. Xo'p. Boshladik, birgalikda ko'ramiz. Xonqiz qishlog'i Farg'ona mahallasi hududi. Mana shu sizlar ko'rib turgan teraklar, oqlangan teraklar, mana oqlangan teraklar bor hudud. Demak, ketdik. Oqlangan teraklar bor hudud. Arig'ida mana suvlar oqib turibdi. İki tomondan sug'oriladigan yer ekan. Mana shu olma daraxti ham qo'shib birgalikda sotilar ekan. To'r sotiq yer sotiladi, to'r sotiq yer. Demak, hujjatlari joyida. İçimlik suvi yetib kelgan bu joyga qachonki o'sha kadastr qilib o'z nomingizga o'tkazib keyin nima qilib olsangiz bo'ladi. Xuddi o'sha ko'rib turgan, sizlar ko'rib turgan fundament bor-ku, o'sha fundamentdan demak, o'ng tarafi, quyosh botar tomoni, g'arb tarafi sotiladi. Ko'ryapsizlar, qora ekin ekilib, bilsanglar yeri kuchli, yaxshi bo'lgan joyga, sovuq yerli joylargagina, joylardagina mana bu demak, chesnok yoki bo'lmasa kartoshkalar yaxshi hosil beradi. Shuning uchun ortiqcha urinmagan yer, to'r sotiq yer. Demak, o'riklari ham bor. O'riklari xudo xolasa mana mevaga kirib qolayapti. Xudo xolasa mana mevalari bor ekan. Xo'p. 2-3 tup o'rigi bor, 50 tup xurmo daraxti ekilgan. Mana xurmolari ham xudo xolasa mevaga kirib qolayapti. Qurg'oni bor, faqat bir tarafi yopilmagan. Mana bu chekka tomondan borib hozir sizlarga o'sha tarafdan ko'rsataman. Demak, to'r sotiq yer qisqa qilib aytganda mana shu to'r sotiq yerning eng chekkasidan borib ketyapmiz. Shaftollari bevaga kirib qolibdi o'zi mana. Silliq shaftol bor ekan, lichidiku. Silliq shaftollar yuvaya kirib qopdi. Gilos ko'chatlar bor. O'rik bir tup behisi bor. Bir tup olmasi bor. 30 tup atrofida. Demak, terak ko'chatlari, daraxtlari bor. İki tarafdan sug'orilar ekan. Demak, bu ko'chat tomonidan ham sug'orilar ekan va bu hozirgi biz kirgan ko'cha tarafdan ham sug'orilar ekan. Endi mana shu yerni umumiy holatini bu chekkadan bu qirg'oqdan ko'rsatib o'tib ketaman. Va qiziqqanlar quyidagi telefon raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilishlaring hamda mana shu yerni sohibiga, egasiga aylanishlaring mumkin. Narxini oxirida aytib o'tib ketaman. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Bu galgi video hammasidan boshqacha, sababi narxnomalari joy-joyda, lokatsiya bo'lsa pastda opisaniyada ham bor va birinchi kommentariyada, birinchi izohda ham lokatsiyani qoldiraman. Bemalol qayerda joylashganini ko'rib olishlaringiz mumkin, geolokatsiyasini. Mana shu demak, betondan chap tarafdagi ko'rib turgan joylaring va mana shu xurmozor yaylangan joy. Daraxtlar ekib qo'yilgan. Eng yaxshi tarafi dala bilan yonma-yon bemalol mol qo'y chorvachilikka qiziquvchilar yoki tovuq, parandachilikka qiziquvchilar ham qiziqib mana shu yerni sohibiga aylansangiz, albatta shu yer sotiladi. Narxi 6000 AQSh dollarida kelishiladi. Kelishilgan holda kami bor, bemalol qo'ng'iroq qilinglar, qo'rqmanglar. To'r sotiq yer 6000 AQSh dollari miqdorida narx qo'yilyapti. Kelishiladi, bemalol qo'ng'iroq qilishlaring mumkin. Bu sotiladigan yer shunchaki narxini ko'rsatib, narxlatib olgani yo bozorga solib ko'rgani aytilmayapti.
Hakikaten satılardı şunun için. Bana şu yerini köpçeliklerine tavsiye kılıp kalamayın. Şimdi bana yerini umumi halatını görüp duruyorlar. Arka tamamına duruptu. Demek barcha bizi güzel tuturken aynısı misafirdeki brotherlarımızda. Yani bir bari assalamu aleyküm deyimiz. Tanıcanların sağ olsun. Ve like ve komentariyelerde. Hem de bana şu videonu yakınlarga, brotherlarga, tanış güruhlarga, WhatsApp, Telegram güruhlarga ulaşıp koyuşunu unutmayızlar diye ümit ama sizler bilen Xonquz Uzu YouTube kanalı icatkarı Nazirov Jahongir oldu. Quyidagi telefon rakamlar hem de birinci izohda yoki bo'lsa opisaniyada yozib qoldirilgan gelaket orqali mana shu yerni bemalol Sputnikdan ham ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Menga juda ham yoqdi. Yeri sovuq yer ekan, dashliq emas va dala bilan hamohang mana dala. Dala turibdi. Bemalol ko'rinib turibdi. Hozir laylak uchib yurganini ham ko'rsatdim. Qo'ng'iroq qilinglar va Xonquz YouTube kanalidan yiroqlashmanglar, eng so'nggi yangiliklar albatta bizda. Sog' bo'linglar.